Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlar, akalar. Bugungi bitta noyob qo'zichoq kelgan. Sog'liq. Qo'zi sog'liq, garbanoslar zo'r, quloq joylashgani zo'r mana. Hali yosh qo'zi bo'lib, qulog'ini qaranglar. Quloq moshni. Garbanosni ko'rsatib qo'y. Garbanos o'ta chiroyli. Mana. Dumbalar sizlar ham o'ta tikka mana. Dumba ham yapaloq dumbalar. Oyoq qo'li qiyshiqmas, top-toza, chiroyli. To'shi ham zo'r ekan. Hali kichkina qo'zi bo'lib, to'shi zo'r ekan. Ilyosbek 5-6 oylik bormi shu? 5 oylik bordir-a? Qo'zini qaranglar mana, uzoqroqdan ko'rsataylik. Ko'kish arashandi. Mana ko'kini. Qo'zi tikka. Inasi ham o'ta katta qo'y ekan. Inasini sotmadik, inasini ola olmadik. Buni o'zini oldik. Turish zo'r ekan. Iligi ham qara, iliklari ham baquvvatgina qo'zi ekan. Ilyosbek bitta qo'yib-chi buni. Qochotdi. Mana garbanoslar hamma yoq kelgan. Jonivar. Kelgurchi. Yeb ichishi zo'r ekan. Qo'zi arzisa bitta like bosib qo'yinglar qo'ziga. Like bosib qo'yasizlar. Qo'zi like arzisa bitta like bosib qo'yinglar. Qo'y qilib olib, bolasini olib yurgani o'ta chiroyli tikka qo'y ekan. Qo'zi zo'r. Mana shu nomerni qo'yamiz pastga. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveradi. Obuna bo'lib qo'yamiz. Mana qo'zini qaranglar yurishini. Qo'zi garbanoslari o'ta chiroyli kelishgan, yurishlari tikka, osilgan dumba bo'lmaydi. Xudo xolsa katta qo'y bo'lib bersa, dumbalar osilib ketadigan. Mana yurishini qaranglar, tikka qo'zi. O'suvchi qo'zi hali shu 4-5 oylik bor. Narxi ham o'ta qulay bo'ladi, narxi ham arzon. Bitta obunachini o'zi olaveradi. Narxi o'ylanmaydi. Narxi ham buni o'ta zo'r bo'ladi. O'ylanadigan narx emas. Narxi Toshkentgacha dastlabkasi besplatni. Mana yurish. Dastlabkilar Toshkentgacha besplatni. Bitta narx qo'yamiz, realni narx. 3.500.000 ga Toshkentgacha dastlabkasi besplatni ichida ketaveradi. Qo'zini baho berib qo'ysa, qo'zini quloqlari butun mana. Garbanoslar zo'r. Oyoq qo'li ham baquvvat, iliklari baquvvat. 3.500.000 so'm dastlabkasi ichida. Kim qiziqsa aloqaga chiqaversa, pastga nomer qo'yamiz.